Assalomu alaykum. Bugun sizga taqdim etilayotgan ma'ruzamiz viruslarga bag'ishlanadi. Demak, bugungi mavzu viruslar morfologiyasi va fiziologiyasi. Ma'lumki, hozirgi kunda 100 milliondan ortiq viruslar borligi taxmin qilingan. Ulardan 6 mingga yaqini yaxshi o'rganilgan va klassifikatsiyaga kiritilgan. Odamlarda uchraydigan umumiy kasalliklarning 85-90%ini esa viruslar chaqirishi hech kimga sir emas. Ko'rib turgan slaydingizda viruslar zararlashi mumkin bo'lgan a'zolar keltirilgan bo'lib, viruslar daxil qilmagan a'zo deyarli yo'qdir. 1982-yil tamaki mozaikasi kasalligida tarqalgan kasalliklarni Dmitriy Ivanovich Ivanovskiy o'rganib chiqib, ilk bora bakterial filtrdan o'ta oluvchi yangi turdagi yangi infeksiya borligi haqida to'xtalib o'tilgan va shu bilan birga virusologiya faniga asos solingan. Virus termini latinchadan olingan bo'lib, zahar ma'nosini bildiradi. Viruslar hujayraviy tuzilishga ega bo'lmagan kichik infeksion agentlar bo'lib, o'zining sodda tuzilganligi, absolyut parazitligi, ya'ni faqat tirik hujayra ichida ko'paya olishi bilangina boshqa infeksion agentlar, bakteriyalar, sodda hayvonlar, zamburug'lardan keskin farq qiladi. Viruslar kapsid deb nomlanuvchi tizilma bilan o'ralgan nukleyin kislotalardir. Oddiy virus bo'lsa kapsid, murakkab virus bo'lsa superkapsid, ferment yoki fermentsimon moddalardan tashkil topgan bo'lib, ular virusni himoya qilish hujayralarga tanlab ta'sir etishi uchun retseptorlik, immun tizimi uchun esa antigenlik vazifalarini bajaradi. Keltirilgan rasmda gripp virusining superkapsidi aks ettirilgan bo'lib, unda superkapsid gemagglutinin va neyroaminidaza fermentlaridan tashkil topgani ko'rsatilgan. Shundan xulosa qilish mumkinki, viruslarning kapsidi yoki superkapsidi viruslarni hujayralarga tanlab ta'sir ko'rsatishi, ularga maxsus birikishi va virusni hujayra ichiga kirishini ta'minlab beruvchi eng muhim tuzilmalardan biridir. Demak, virusning kapsidi yoki superkapsidi tashqi muhitning fizik, kimyoviy, mexanik yoki biologik noqulay ta'sirlari natijasida o'zgarishga uchrasa, bunday virus inaktivatsiya, ya'ni faolligini to'xtatishi, ko'chma ma'noda o'lishi tushunarlidir. Viruslarni tasniflash tamoyillari. Viruslarni tasniflashda nukleyin kislotasining turi, uning tuzilishi, replikatsiya bo'lish strategiyasi, o'lchami, morfologiyasi, virionning simmetriyasi, kapsomerlar soni, superkapsidning mavjudligi, maxsus fermentlar, asosan RNK yoki DNK polimeraza, neyramindaza va boshqa fermentlarning borligi, fizik va kimyoviy agentlarga ta'sirchanligi, immunologik xususiyatga, tabiiy yuqish va tarqalish mexanizmiga, hujayinga, uning to'qima va hujayralariga nisbatan tropizmiga, patologiyasi, kiritmalar shakllantirishga, kasallik simptomologiyasiga ahamiyat beriladi. Ushbu slaydimizda odamda kasallik keltirib chiqaruvchi DNK saqlovchi viruslarning vakillari hepatinoviridi, parvoviridi, papovaviridi, adenoviridi, herpesviridi, foxviridi, eridoviridilar keltirilgan bo'lib, bular ichidan sizga gepatit qo'zg'atuvchi viruslar, chinchichak qo'zg'atuvchi viruslar, uchuq va suvchichak qo'zg'atuvchi viruslar avvaldan tanish. Bu yerda RNK tutuvchi viruslar ro'yxati keltirilgan bo'lib, picornaviridae poliomielit kasalligini qo'zg'atuvchi virus, paramyxovirus qizamiq, tipki paragripp qo'zg'atuvchilari, ortomyxovirus gripp kasalligini qo'zg'atuvchisi, rabdovirus quturish qo'zg'atuvchisi, ritrovirus
Arttırılgın immün tanqisligi kasalligini qo'zg'atuvchilari odamlarda kelib chiqayotgan kasalliklar ichida eng yuqori o'rinlarda turibdi. Viruslar fiziologiyasi. Fiziologiya so'zi virusologiyada ko'chma ma'noda ishlatilib, virus va hujayra o'rtasidagi vaqt birligida sodir etilayotgan dinamik jarayon tushuniladi. Boshqacha qilib aytganda, viruslar reproduksiyasi ko'payishi tushuniladi. İlk bosqichlari virusning hujayraga yaqinlashishi va hujayraga absorbsiyalanishi. Ularning hujayra ichiga kirishi, hujayra ichida virus nukleik statasini ozodlikka chiqishi. Keyingi bosqichlar virus axborotini hujayin hujayrasi axboroti bilan integratsiyalashi va ribosomalarda matritsa hosil bo'lishi. Virus qismlarining alohida-alohida sintez bo'lishi, yig'ilishi, virus zarralarining hujayradan chiqishi. Viruslarning o'zlariga mos hujayralarga yaqinlashishi va uning yuzasiga adsorbsiyalanishi ikki mexanizm asosida, maxsus bo'lmagan va maxsus bo'lgan mexanizmlar asosida ta'minlanadi. Maxsus bo'lmagan nospetsifik mexanizmda viruslar va hujayralar yuzasidagi turli xil zaryadlar o'zaro tortishishadi va tasodifiy yopishishlar kelib chiqadi. Maxsus mexanizmda esa viruslar yuzasidagi retseptorlar mos hujayralar yuzasidagi retseptorlarga mos kelishi oqibatida bir-biriga mahkam birikadi. Mos hujayralar yuzasidagi adsorbsiyalanuvchi hududlarda retseptorlarning soni 3000 ga yetishi mumkin. Shuning uchun bitta hujayra yuzasiga bir necha yuzlab viruslar adsorbsiyalanishi kuzatiladi. Ammo bitta virus hujayraga kirishga muvaffaq bo'ladi. Viruslarning hujayra ichiga kirishi maxsus oqsil klatrinni tutuvchi hujayra membranalarining maxsus qismlaridagina retseptorli endotitoz viropiksis mexanizmi asosida yuz beradi. Xuddi shunday viruslarning hujayra ichiga kirish mexanizmining yana bir turi bor. Bu mexanizm membranalarning birlashib ketish induksiyasidir. Boshqacha qilib aytganda, maxsus oqsillar efflushion oqsillari tufayli yuzaga keladi. Bu jarayon natijasida viruslarning lipoprotein membranasi hujayra membranasi bilan birlashib, uning genomi esa hujayra ichiga kiradi. Shunday jarayonni gripp, paragripp, quturish virusining hujayraga kirish mexanizmi misolida ko'rishimiz mumkin. Keyingi bosqich genomning yechinishi yoki nukleik kislotaning ozodlikka chiqishidir. Sizga ma'lumki, har qanday tashqi muhitdan hujayra ichiga kirgan moddalar hujayra lizosomasiga tushadi va o'sha joyda parchalanadi. Xuddi shunday virus zarrachalari ham lizosomaga tushib, virus genomini nukleik kislotani o'rab turgan qobiq, kapsid, superkapsid parchalanadi va nukleik kislota ozodlikka chiqadi. Bu holat ayrim hollarda Golgi kompleksida ham yuz beradi. Keyingi bosqich replikatsiya bosqichidir. Bu bosqichda virus genomida mavjud axborotni hujayra ichidagi axborotga qo'shilishi yoki integratsiya bo'lishidir. Bu jarayon viruslarning turidan kelib chiqib, turlicha kechadi. Gripp odam immun tanqisligi virusi RNK saqlaganligi uchun va ularda teskari transkriptaza fermenti borligi uchun virus genomi hujayraga kirgach, RNKdan DNK sintezlanadi va shundan so'ng DNK hujayra yadrosidagi genom bilan integratsiyalanadi. Gepatit B virusi DNKsida nuqsonli qism bo'lganligi uchun oldin DNK polimeraza fermenti yordamida bu nuqson to'g'rilanadi va shundan so'ng hujayra yadrosidagi genom bilan integratsiyalanadi yoki qo'shiladi. Hujayra genomi yoki DNKsi tarkibida
integratsiyalashgan virus provirus deb ataladi va shundan so'ng informatsion RNKlar nusxalari ko'chiriladi va ribosomalarda matritsalar hosil bo'ladi. Ayrim viruslarda virus nuklein kislotasi to'g'ridan-to'g'ri informatsion RNK vazifasini o'taydi va o'zgarishsiz ribosomalarga borib matritsa hosil qiladi. Shu bosqichdan boshlab hujayraning normal faoliyat ko'rsatishi izdan chiqadi va bu hujayra virusga xizmat qilishga o'tadi. Keyingi bosqich virus tuzilmalarining hujayra ichida alohida-alohida sintez bo'lishidir. Bu bosqich ham virusning turidan kelib chiqib turlicha kechadi. Ayrim viruslarning nuklein kislotalari hujayra yadrosidagi ribosomalarda sintezlansa, virus uchun zarur fermentlar va kapsidni tashkil etuvchi kapsomerlar hujayra sitoplazmasidagi ribosomalarda sintezlanadi. Kapsomerlarni sintez qiluvchi ribosomalar virusning tashqariga chiqib ketishi uchun qulay bo'lgan joy hujayra sitoplazmatik membranasining ichki yuzasida joylashgan bo'ladi. Bu bosqich hujayralarning turiga qarab har xil bo'lishi mumkin. Ayrim hujayralar, misol uchun nerv hujayralarida ribosomalarning soni nisbatan kam hisoblanib, bir necha 10 tagacha bo'lishi mumkin. Jigar hujayralari, mushak hujayralari, epitelial hujayralarda esa ribosomalarning soni 700-800 ming atrofida bo'lishi mumkin. Shundan ko'rinib turibdiki, qaysi hujayrada ribosomalar ko'p bo'lsa, bu hujayralarda viruslar ham ko'p sintez bo'lishi yoki aksincha, qaysi hujayralarda ribosomalar soni kam bo'lsa, bu hujayralarda viruslar sekin sintez bo'lishi yuz beradi. Endigi bosqichda virus qismlarining yig'ilishi yuz beradi. Hujayra ichida moddalarning sintez bo'lishi izdan chiqqanligi hujayrani o'lim yoqasiga olib keladi va bu vaziyatda tayyor nuklein kislotalar tayyor bo'lgan kapsid bilan o'ralib, sitoplazmatik membranadan tashqariga chiqishga intiladi. Murakkab viruslar bo'lsa, sitoplazmatik membranadan tashqariga chiqayotganda yuzasiga sitoplazmatik membrananing oqsil qobig'ini parda sifatida, ya'ni superkapsid tuzilmasi sifatida qoplanishi yuz beradi va tashqariga chiqishi kuzatiladi. So'nggi bosqich viruslarni hujayradan chiqishidir. Viruslarning hujayradan chiqishi viruslarning turidan kelib chiqib, aksariyat holatlarda hujayraning portlashi yoki yorilishi bilan kechadi. Kam holatlarda viruslarning kurtaklanib chiqishi bilan namoyon bo'ladi. Kurtaklanib chiqish hujayraning o'limiga qadar davom etadi va shundan so'ng to'xtaydi. Hujayra yorilib, parchalanib, undan chiqayotgan virus zarrachalari turlicha ko'rinishda bo'lishi mumkin. Ayrim nuklein kislotalar kapsid bilan o'ralmagan, ayrim kapsidlar nuklein kislotasiz, ayrimlari nuklein kislota, kapsid va superkapsid yoki boshqa tuzilmalari bilan o'ralgan va to'liq shakllangan holda hujayradan tashqariga ajraladi. Hujayradan alohida ajralgan, o'z tarkibida barcha tuzilmalarni tutgan va yangi sog'lom hujayraga kirganda to'liq patogenlik, ya'ni kasallik keltirib chiqarish xususiyatini namoyon qila olayotgan virus zarrachasi virion deb ataladi. Hujayra parchalanishi va oqibatda undan chiqayotgan sitoplazmatik suyuqlik virus zahari deb nom olgan va ushbu suyuqlik tufayli har bir virusda bemorlarda o'ziga xos klinik belgilar namoyon bo'ladi.